Assalomu alaykum, Hunarmand TV a'zolari va Usta Tohir YouTube kanali a'zolari. Nasib bo'lsa, bugungi videomizda Qashqadaryo Kasb tuman, Mirishkor tumanida 730 ga 330 joyga 1 metr kvadrat 430 mingdan Qandildan tashqari ustalarimiz mana shu MDF ni qilib berishdi, baho berasizlar. Boshqa viloyatlar biladigan bo'lsa, o'sha kelishtirib qilib beriladi. Yo'l kiralar o'sha hisob kitob qilinadi. Nasib bo'lsa, 200 mingdan 500 minggacha variant bor bizda. Murojaat qilaverasizlar. Qashqadaryo, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro bo'yicha xizmat ko'rsatamiz. Mana ustalarimiz ishlari baho berildi, juda ham did bilan ishlangan. Обои, MDF потолок, натяжной, dekorplast, фотообои, laminat, linon xizmatlari bizada mavjud. Nasib bo'lsa, o'sha yaxshi kunlaringizda xizmat qilamiz. Ustamizga aloqaga chiqaverasizlar, telefon raqamli WhatsApp, Telegram bog'langan. Zakaz olishadi. Bugungi sanamiz 25 aprel 2025 yil. Yana bir fayzli xonadonda ishimizni tugatdik. Fasonlari, o'sha dizaynlari juda ham ko'p. O'sha katalog asosida qilib beriladi. Reklama xizmatlari ham mavjud. Ikkita kanalimiz bor. YouTube kanalimiz katta kanal va Telegram, Instagramlarga qo'yib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Musofirdan turib ham zakaz bersangizlar bo'ladi. MDF потолок, o'sha MDF yonboshlari MDF, o'rtasi натяжной xizmat ham bor, gipsokarton, натяжной hammasini обои lar bilan под ключ qilib beramiz. Hamma topganga Alloh baraka bersin. Videoni oxirigacha ko'ring. Niyat qilganlar obuna bo'lib, layk bosib qo'yinglar. Juda ham ko'rkam va chiroyli chiqdi mana ishimiz. MDFda o'sha 2025 yil trend bo'lgan mana shu marmar fasonligi qilingan mana. Variant juda ham ko'p. Fasonlari, har xil gullilari, xohlaganini qilib beramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana yonboshlari yonadigan qilingan. Qandildan tashqari hisoblanadi hammasi narxi 200 mingdan 500 minggacha. Galagellari bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat barchaga.